Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Bugun propitkasiz ham juda ham yumshoq, mayin, mazali chiqadigan tort tayyorlaymiz. Biskvitiga 3 tuxum, 1 chimdim tuz, 1 choy qoshiq vanilin va 120 g shakarni mikserda kamida 4-5 daqiqa oppoq massa bo'lgunicha ko'pirtiramiz. Endi 200 ml sut 100 ml o'simlik yog'i qo'yib, yengil aralashtirib olamiz. Elakka esa 180 g un va 1 choy qoshiq to'la razrihlitsil solamiz. Elakdan ozginadan o'tkizib, venchikda ehtiyotkorlik bilan aralashtiramiz. Xamirimiz tayyor. Pergament qog'oz solingan katta listga xamirni quyamiz. Meni listim razmeri 38 cm'ga 45 cm. Hamma joyga tekislab yoyib, duxovkada 180 gradusda 10-12 minut davomida pishirib olamiz. Biskvitimiz yuqqa yoyilgani uchun juda ham tez pishib chiqadi. Pishgach albatta yog'och cho'p yordamida tekshirib ko'ramiz. Yaxshilab sovutamiz. Endi esa krem tayyorlaymiz. Krem uchun ham eng mazali kremdan foydalandim. 400 g ya 400 ml muzdek yog'li qaymoq va 220 g krem chizni mikserda quyuqlashgunicha ko'pirtirib olamiz. Krem chiz bo'lmasa, somasanglar ham bo'ladi. Endi bir bankadan salgina kamroq quyultirilgan sut, ya'ni skushonka qo'shamiz. Hamma masalliqlar muzdek xolodilnikdan olingan bo'lishi kerak. Mana quyuqlashgunicha ko'pirtirdik. Kremimiz tayyor. Endi biskvitimizni chetlarini tekislab, teng 3 qismga bo'lamiz. Yana listiklarni o'lchamiga qarab, biskvitni o'zingizlar xohlagancha bo'laklarga bo'lsanglar bo'ladi. Endi esa tortimizni yig'ib olamiz. Birinchi biskvitni qo'yib, krem surtib chiqamiz. Krem juda ham mazali bo'lgani uchun yaxshilab surtasizlar. Hech ham ko'plik qilmaydi, ko'ngilga ham tegmaydi bu krem. Ustiga xohishga ko'ra mevalar tersanglar bo'ladi. Men har bir qavat orasiga qulupnay terib chiqdim. Meva termasanglar ham bo'ladi. Ko'rib turganingizdek, korjlarni namlantirmayapmiz, ya'ni sirop surtishimiz shart emas. Biskvitimiz juda ham mayin, yumshoq biskvit bo'ladi. Uchinchi korjni ham qo'yib, ustiga va yonlariga tekislab krem surtib chiqamiz. Endi buni marazilka, ya'ni muzxonaga 2 soatga qo'yib qo'yamiz. Biroz vaqt o'tganidan so'ng ustiga kokos qirindisi sepib qo'ydim. Agar kremlar yaxshi holatda bo'lsa, yonlariga ustiga krem surtgach, darrov kokos trushkasi sepsanglar bo'ladi. Men biroz xolodilnikda qoldirib, so'ng kokos qirindisidan sepib chiqdim. Yana xohishga ko'ra bezatasizlar. Ustiga ozroq qulupnay terib chiqdim. Tortimiz tayyor bo'ldi. Tortni uzoq dam oldirishingiz ham shart emas. Juda ham yumshoq, mayin tortlardan bo'ladi. Kremi ham aytganimdek, krem chiz qo'shilgani uchun juda ham mazali, ko'ngilga tegmaydigan kremlardan. Albatta tayyorlab ko'rishingizni tavsiya qilaman. Yoqimli ishtaha, keyingi videolarda görüşgünce salomat bo'linglar.